Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsizlar. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish unutmanglar azizlar, chunki kanalimda 75-80% chiqadigan tush ta'birlarini sizlarga bo'lishaman azizlar. O'zingizlar buni vaqt o'tib, sekin-sekin tushingizga chiqqanda amin bo'lasizlar azizlar. Tushingizda yashil bog' ko'rish, yoki bo'lmasam uyingiz oldidagi agarodni ham yashil holda ko'rish nimani anglatadi? Shu haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Agar uyingizning yonida ham yashil bog' yoki agarod ko'rish, ya'ni ko'pincha bog' desam, ana katta bog' deb tushunmanglar deb agarod deb ham aytaman. Ko'rish sizni oilaviy yoki o'zingizning yashagan bir muammoingiz bo'lsa, bu muammolardan qutulishingizga, yaxshi kunlarga chiqishingizga ishora qilarkan azizlar. Umidsiz bo'lmasligingiz kerakligiga, siqilmasligingiz, xafa bo'lmasligingiz kerakligiga, prosta oddiy sabr qilib kutishingiz kerakligini anglatadi. Agar jiddiy muammolar ichida bo'lsangiz, salomatlikka chiqishingizga, agar mahkamali ishingiz bo'lsa, sudebni ishingiz bo'lsa, yuzingiz yorug' bo'lib, osonlik bilan bu ishdan qutulishingizga ham ishorat qiladi azizlar. Har doim xayrli, chiroyli tushlar ko'ringlar, yashil ranglarni ko'p-ko'p ko'ringlar. Alloh ko'mak bo'lsin.